agressiv itlardan ogoh bo'ling o'zbekistonda deyarli hamma daydi it mushuklar quturishga qarshi emlanmaydi undan tashqari ular o'zlarida gijjalarning lichinkalarini tashiyotgan bo'lishi mumkin virus tanaga tushgach o'lim yuzaga kelishi hammaga yaxshi ma'lum lekin o'zbekistonda hali shunchaki daydi itlarni tutib ketib ularni o'lishini kutishadi xolos it o'lishini kutib tiriladi bunga boqishga hechnama berilmaydi dunyoning ko'plab mamlakatlariga borganlar ko'rgan it mushuklarning quloqlariga maxsus belgilar yopishtiriladi Ma inson uchun xavfsiz degani lekin bizda birorta ham it mushukda unday belgi yo'q mobodo sizni it mushuk tishlab olsa shunda ham shifoxonaga borishingiz kerak jabrlangandan keyin har <laughs> bitta tumandagi travmatologiya bo'limlariga murojaat qilishadi uzog'i bilan beshta vaksina olishadi antirabik vaksina deymiz quturishga qarshi emlash ishlari o'tkazmasa o'lim holati kelib chiqadi begona e dayditlardan ogoh bo'lib turish hozir uchun birinchi chora kattalarku undan qutulishi mumkin lekin bolalarni yolg'iz ko'chaga chiqarganingizda ularga it tashlanib qolsachi videoni boshqalarga ham yuborib qo'ying agar agressiv itlari bo'lsa uni bog'lab boqishsin itsiz ko'chadan o'tayotgan bo'lsa o'zlari ulardan ehtiyot bo'lish choralarini ko'rib qo'ysin